Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Bugungi dasturimizda AQSh Kongressida O'zbekiston maslahat kengashi bor. Webster universiteti O'zbekistondagi faoliyatini kengaytirmoqchi. Uyg'urlar najot va adolat so'ramoqda. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondan Nabahor Imamova. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosat va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz huzuringizda. Endilikda AQSh Kongressida O'zbekiston maslahat kengashi degan guruh bor. O'tgan yili tuzilgan edi. O'zbekistonga allaqachon bu guruh borib kelgan rahbariyat bilan aloqada va yaqinda o'zini tanishtirdi. O'zbekistonning Vashingtondagi elchixonasida 6 a'zo bor. Bu kengashda yarmi demokratlar, yarmi respublikachilar, hammasi vakillar va bu vakillarga Texasdan demokrat qonunchi Visente Gonsales va Mississippi shtatidan respublikachi qonunchi Trent Kelly boshliq. Ular elchixonada o'tgan tadbirda so'zlar ekan, qo'shma shtatlar O'zbekistondagi jarayonlarni, xususan islohotlarni yaqindan kuzatmoqda va quvvatlaydi. Amerika va O'zbekiston orasidagi rishtalar rivojlanishi kerak, kuchayishi kerak va AQSh Kongressi bu boradagi tashabbuslarni olqishlab, zarur deylik, o'sha qonunlarni qabul qilishga bel bog'lagan. O'zbekistondagi hozirgi o'zgarishlar dunyodagi o'sha xushxabarlardan biri biz uchun. To'g'ri, O'zbekistonga va Markaziy Osiyoga nisbatan qiziqish so'nggi yillarda ancha susaygan edi, lekin Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelishi bilan yangi bir yo'lga tushdi bu mamlakat va O'zbekistonning rivojlanishida, taraqqiy etgan davlatlar qatoriga qo'shilishida biz yordam berishimiz kerak, madad ko'rsatishimiz kerak degan gaplarni aytdi. Trent Kelly Mississippi shtatidan va Mississippi O'zbekiston bilan o'ziga xos rishtalarga ega, harbiy aloqalarga ega. Yaqinda O'zbekiston mudofa vaziri Abdusalom Azizov boshchiligidagi delegatsiya bu shtatda o'tgan harbiy mashqlarni kelib kuzatgan, chunki bu mashqlarda O'zbekiston zobitlari ham qatnashgan, boshqa davlatlar harbiylari qatorida. Shundan so'ng Abdusalom Azizov Florida shtatiga borib, Tampa shahrida AQSh markaziy qo'mondonligi rasmiylari bilan uchrashgan. Markaziy qo'mondonlikka Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyodagi harbiy faoliyatni nazorat qilish funksiyasi yuklangan va gap albatta Afg'onistondagi ahvol haqida ketgan. Bilasiz, O'zbekiston oxirgi paytlarda Afg'oniston bilan ham hamkorlikni oshirgan va Taliban va markaziy hukumat orasida murosaga erishish uchun qo'limizdan kelgan barcha ishni qilamiz. Xususan Kobuldagi markaziy hukumat va qurolli muxolifat orasidagi muzokaralarga O'zbekiston mezbonlik qilishga tayyor degan signal berib turibdi. Toshkent albatta Vashington bu jarayonlarni ham olqishlashini bildiradi, lekin shoshmay harakat qilmoqchi. Bilamiz, Taliban bilan alohida muzokaralar boshlagan qo'shma shtatlar. Xullas, oxirgi paytlarda haqiqatdan ham O'zbekistonga qiziqish ortgan. Amerikaning deylik hozirgi kongressi, uning tarixidagi 116-chi kongressda umuman olganda O'zbekiston haqida, Markaziy Osiyo haqida biladiganlar juda ham oz. Agar biz senatorlardan, vakillardan O'zbekiston yoki Markaziy Osiyoning boshqa davlatlari haqida so'rasak, ular ko'p ma'lumotga ega emasligini aytadi. Lekin tegishli qo'mitalar, Vashingtonda bu mamlakatlar bilan aloqalarga mas'ul doiralar albatta mamlakatdagi jarayonlarni biladi va juda ko'p savollari bor ularning. Endi Kongressdagi maslahat kengashidan nima kutish mumkin
degan savol tug'iladi. Endi nomidan aytib turibdi, bu maslahat kengashi, ya'ni O'zbekistonga nisbatan siyosatni belgilashdi. Bu mamlakat bilan deylik, qandaydir bir kelishmovchiliklar, yangi rejalarni muhokama qilishda mana shu qonunchilarga tayanmoqchi. Ham Washington, ham Toshkent bilamiz, bu kengash allaqachon Oliy Majlis bilan ham aloqa o'rnatgan va elchixonada o'tgan tadbirda senator Sodiq Safoyevdan noma o'qib berildi elchi Javlon Vahobov tomonidan va deylik kongressmenlar Trent Kelly va Visenta Gonsalesdan eshitdikki, O'zbekistonga nisbatan hozir Amerika qonunchilik doirasida yakdil bir pozitsiya bor. Ya'ni O'zbekiston o'zgarishga bel bog'lagan ekan, O'zbekiston o'zini har jihatdan isloh qilmoqchi ekan, bu davlatni quvvatlash kerak. Imkon qadar har jihatdan, xususan deylik ta'lim tizimini yaxshilashda, sog'liqni saqlash tizimini isloh qilishda va O'zbekistondagi azaliy muammolarga yechim topishda, jumladan majburiy mehnat masalasini hal qilishda, iqtisodiyotni ko'tarishda, inson huquqlari bilan bog'liq vaziyatni yaxshilashda. O'zbekistondan delegatsiyalar Washingtonga tez-tez kelib turadi. So'nggi delegatsiya haqida keyinroq gaplashamiz va kelgusi dasturlarimizda Toshkentdan yaqinda kelib bu yerda yuqori lavozimli rasmiylar bilan uchrashgan, o'sha delegatsiya vakillari bilan qilgan suhbatimizni ham tomosha qilishingiz mumkin. Umuman Washingtondagi qiziqishni aks ettiradi desak bo'ladi bu maslahat kengashi. Endi biz masalan Trent Kelly va Visenta Gonsalesdan O'zbekiston o'zi ayni damda Qo'shma Shtatlar uchun qanchalik muhim deb so'raganimizda juda ham muhim degan javoblarni oldik. Nafaqat Afg'oniston borasida, nafaqat deylik o'sha Qo'shma Shtatlar ancha yillardan beri yiliga milliardlab dollar sarflab tinchlikka erishish uchun harakat qilayotgan bir mamlakatdagi vaziyatni tiklashda, balki Markaziy Osiyoda o'sha sobiq Sovet hududining mana shu qismida Amerika o'z nufuzini oshirish kerak, o'ziga nisbatan ishonchni oshirish kerak degan gaplarni eshityapmiz qonunchilardan. Endi buning uchun albatta o'ziga xos sarmoya qilish kerak bo'ladi. Nafaqat moliyaviy sarmoya haqida gap ketmoqda, balki siyosiy sarmoya haqida. Bu degani berilayotgan va'dalar, kelishuvlar, bitimlar qog'ozda qolib ketmasligi kerak. Va bu gapni biz Toshkentdan ham eshityapmiz va Washingtonda ham siyosiy doiralarda ham bu gap muhokamada, ya'ni oradagi muzokaralar samara berish kerak va bu muzokaralar mevasini xalq seza olishi kerak o'z hayotida degan urg'u ko'p jihatdan Amerikaning O'zbekistonga beradigan texnik yordamiga borib taqaladi. Ya'ni O'zbekistonga hozir kuchli kadrlar kerak, o'tkir mutaxassislarga muhtoj va almashinuv dasturlarini kengaytirgan holda Amerika O'zbekistonga bu borada yordam berishi mumkin degan fikrlar yangramoqda hozir Washingtonda. O'zbekistonning Washingtondagi elchixonasida deyarli har hafta katta bir tadbir. U yerda kimlarni ko'ramiz? Ilm-fan namoyandalarini, siyosiy tahlil markazlari vakillari va shuningdek turli vazirliklarning O'zbekiston bilan, Markaziy Osiyo bilan ishlaydigan xodimlarini. Ulardan xush kunlarda nima bilan mashg'ulsiz deb so'raganimizda, O'zbekistondagi imkoniyatlarni o'rganyapmiz va savollarimizga O'zbekiston hukumatidan javob olishga harakat qilyapmiz dedi. Endi elchixonaga albatta bu juda katta mas'uliyat, juda katta ish, elchixonaning vazifasi va Washingtondagi Toshkentni bu yerdagi tegishli doiralar bilan bog'lash. Endi gap bu yerda nafaqat Washington haqida ketmoqda. Bunday tashabbuslar, bunday takliflar Amerikaning turli qismlaridan kelmoqda. Universitetlardan tortib kasalxonalargacha, xususiy sektordan tortib nohukumat tashkilotlargacha, vatandoshlardan tortib oddiy amerikaliklargacha O'zbekistonga nisbatan qiziqish bor, lekin mana shu qiziqishga endi qanchalik sarmoya qilish mumkin? Masalan, O'zbekistonga yordam beraman deb harakat qilayotganlarga qanday imkoniyatlar bor hozir? Ular kim bilan bog'lanishi kerak? Kim bilan ishlashi kerak? Mana shunday savollarni ko'p eshitamiz. Biz O'zbekistondagi jarayonlarni O'zbekistonning o'zidan turib ham yoritib kelyapmiz. U yerda qilgan suhbatlarimizni, tahliliy lavhalarimizni saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda istagan paytingizda tomosha qilishingiz mumkin.